Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, maqom va milliy estrada yo'nalishlarida ijod qiluvchi xonanda Yulduz Turdiyeva bilan bo'lgan suhbatni e'tiboringizga havola etamiz. Yulduz Turdiyeva biografiyasiga to'xtalib o'tsak. Yulduz Turdiyeva 1985-yilning 10-avgustida Buxoro viloyatida tug'ilgan. 2008-yilda O'zbekiston Davlat Konservatoriyasini tamomlagan. 2007-yilda turmush qurgan va hozirda 2 nafar farzandi bor. 2010-yil Nihol mukofotiga sazovor bo'lgan xonandaning ilk musiqiy albomi 2011-yil sotuvga chiqqan. Bundan tashqari 2004-yilda Yalta shahrida o'tkazilgan 5-chi xalqaro yoshlar festivalida eng yaxshi ovoz sohibasi mukofotini, 2009-yilda Ozarbayjonda o'tkazilgan Baynal xalq mug'om festivali 1-chi mukofotini qo'lga kiritgan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist. Bizningcha o'zbek estradasida tobora baqiroq ovozlar ko'payib bormoqda. Qo'shiq matnini gapirmasa ham bo'ladi. Bu borada fikringiz? Bu kabi ovozlarning uchrayotgani sabab ustoz ko'rmaganlikdadir. Hamma o'zicha bor ovozda kuylamoqda. Studiyalarda qanday mutaxassislar faoliyat ko'rsatmoqda? Xonanda har bir qo'shiqni ijro etishdan avval albatta ustozlar bilan maslahatlashishi kerak. Vaholanki yaxshi shoirlarimiz bor, matnlarni ko'rsatish kerak. Ko'proq qaysi shoirlar bilan hamkorlik qilasiz? Ko'proq Zahiriddin Muhammad Bobur, Abdulla Oripov, Iqbol Mirzo Muhammad Yusuflar ijodidan foydalanaman. Baqiroq ovozlar paydo bo'layotganining asosiy sababi ustoz ko'rmaganliklarida. Hozirda ko'p kuzatilyapti. Bir kunda qo'shiqchi aktyorga, aktyor qo'shiqchiga aylanib qolyapti. Tomoshabin ham hayron. Bu kim o'zi? O'z qirralarini namoyon qilish ba'zan yaxshi albatta, lekin bir ish boshini tutib o'shani qoyillatgan ma'qul emasmikin? Bu haqda fikringiz? Fikringizga qo'shilaman. O'zim ham bugun kim xonanda yoki kim aktyor farqiga bormayapman. Bir qalaysiz aktyor qo'shiq aytayotgan bo'ladi. Xonanda esa kinoda rol ijro etadi. Ko'rganman. Kimlargadir bu narsa juda yarashadi, chunki bu iste'dod ularga berilgan. Balki ikki sohada ham tahsil olgan bo'lishi mumkin. Iste'dodi bormi, marhamat. Lekin o'zini majburlash kerak emas. Undan ko'ra o'z sohasining yetuk mutaxassisi bo'lib, mamlakat rivojiga hissa qo'shsin. Farzandlar tarbiyasiga kelsak, ikki o'g'lingiz bor. Nazarimizda qiz boladan ko'ra o'g'il bola tarbiyasi murakkab, shunday emasmi? Albatta, o'g'il bola tarbiyasi mushkul, qattiqqo'llikni talab qiladi. Mehroj va Siroj, ikki nafar o'g'lim bor. Ikkalasi ham maktabda o'qiydi. Darsdan so'ng ko'proq mashg'ulotlar bilan band bo'lishadi. Shukr, qaynona qaynotamning maslahatlari bilan ularni ulg'aytiryapmiz. Hayotda ko'proq qaysi so'zdan foydalanasiz? Shukronalik, shukr qilish. Qanday vaziyatlarda yolg'onni kechirishingiz mumkin? Foyda keltiradigan, yaxshilik uchun ishlatiladigan yolg'onni kechirishim mumkin. E'tiborni yaxshi ko'rasizmi? Albatta. Baxtsiz uchun nima? Bir jumla bilan izohlang. Ota-onamning sog'-salomatligi, oilam tinchligi. Pul bu obro. Bu tushunchalarning bir-biriga o'xshash jihati nimada? Pul va obro. Menimcha bular bir-biriga qarama-qarshi tushunchalar. Inson misqollab yiqqan obrosini birgina amali bilan zumda yo'qotishi mumkin. Pul insonga kerak. Nega kerak? Yaxshi yashash uchun. Agar u halollik evasiga topilgan bo'lsa, me'yordan ortiq pul yaxshilikka ham olib kelmaydi. Sabr sizga tasanno aytadimi yoki tezda unga yengilasizmi? Hayotda sabr juda kerak. Sabr bo'lsa tinch yaxshi yashash mumkin, deya intervyusini tugatgan Yulduz Turdiyeva. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.